Yehet, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Pixel. Yaxshimisizlar, bolalar, jigarlar, akalar, ukalar, opalar, singillar. Nima gaplar? Yana biza sizlar bilan cho'tka o'yin topib oldim. Bugun do'konchilik qilamiz. Do'konda ish qilamiz bugun. Mazza qilib. Sal pasaytirib qo'yaylik. Ovozimiz eshitilsin. Nimalar bo'lyapti bu hayotda? Nimalar qilyapsizlar? Qalay? Bizni bu nima do'konimizga bekorga sotib olasiz degan do'konimizni ochganmiz. Hozirda именно hozirgi kunda deb qo'yaylik. Xo'sh, bizaga bundan kerak bo'ladi. Ikkita. Bundan kerak bo'ladi, ikkita. Bundan ikkita. Короче, bundan ikkita, bundan ikkita. O'sha sotib olamiz-da, yana jinni soqqani ochib turaylik-da biza. Kela qolinglar, qani. Bizni zo'r do'kon. Vo, bittada 3 ta klient-a. Sekin asta, sekin asta olaverasizlar. Keling akaxonim. Yo, menga uni jo'ramang. Yo'lda kelyapti bu narsalar. Yopib qo'ygan. Boshida asabni buzatdi. O'zi 3 dollarlik, 3 sentlikli, 3 dollarlik narsa olgan. Yana 50 dollar beradi. Opangdi, sent beraymi bunga? Sent beraman o'zi men, sent. Sent bilan borib ko'mizib, cho'miltirib tashlayman o'zi. Opaxon, birinchisidanoq o'sha meni asabimni buzdingiz. Shu bekor meni asabimni buzdingiz. Siqilib turgan boshimga o'zi. Rang-barang, turli rang, turli tuman rang-barang ko'ramiz sizni. Qarab turing. Op sandig'ingizga solib turasiz. O, o'rangan opani iPhone'i bor ekan, jo'rasa maqtanyapti-da. Menga chahuy bor-u. Aha deydi ya. Ya bittada ya. Молодцы, mana shundan bersa mana 0.88, 84, qayta 88. Ye, uzr, uzr opa, uzr. Voy, onangni ham yur. 84. Xo'p, bo'pti. Rahmat aka. Ey opa. Keling opam. Siz cho'ta saraga o'xshatyapman, yovuzlik maskandagi. Naq bergan odamni juda ham yaxshi ko'raman. Ha, 4.16. Bo'ldi, opam. Bitta olma olasiz, xolosmi? Tog'a. Ikkita olmaga 10 sent berdi. Короче, mayli, mayli. Yaxshi boring aka. Siz ham ikkitami? O, naq berdingiz, siz zo'rsiz. Bitta olmaga 10 sent berishyapti. 8 sentu, 8 dollaru 32 sent. Ikkita olmaga necha sent? Necha 10 dollar beryapti. Ikkita olmaga 6.64 sent beramiz, ha? 6 1, 64 sent. Jinday sekinroq qimirlayman, ancha chaqqon emasman. Hop, 1.68. Bo'pti, sog' bo'lasiz. Короче, 10 dollar beribdi. Biz 8 dollar beramiz. Короче, yaxshi boring opa. Hop, 1.68. Bo'ldi opa, sog' bo'lasiz, salom eting. 1.68. Kelib turaverasiz. Bratim qalaysiz? Ustimdan издеваться qilyapsizmi, brat? Bitta olma olib turib 50 dollar berib ketyapsiz. Siz qo'chqarmisiz siz? Siz qo'chqarmisiz? Ha, ha, lekin. Qo'chqarmisiz siz? Tovuqni yeyasiz siz. Qo'lim bo'lganda urib urib enangizni ko'rsatib yuborardim. Ko'rsatib yuborardim. Qayerdaligini. Keyin qaytib bitta olma olib turib nima bermasingiz? 50 dollar bermasingiz. 32, 32, 32, 32, 32, 32. Qani bosing. Hop. Bratlar, sizlar издеваться qilyapsizlar, sizlar boru. Jonga tegdi boru, ishlamayman hozir. Vashsha ishlamayman hozir. Ishlam kelmay qoladi-ya. Bo'ldi, rahmat. Naq bersa nima ekan mana shular. Do'konchilarga ham qiyin ekan. Va qulog'ingiz tagiga shapaloqlardan qo'yib yuboraman hozir, bor opa. Shu jonga tegdilar. Hozir sotmayman hech narsa hozir. Qo'lim baganda urib urib jo'natib yuborsam-da. Sog' bo'lasiz. Mana mana shunaqa bitta olmaga 10 dollar bersa yarashadi masalan-da. Do'konchilarga ham qiyin ekan, Or ishdan ketamanmi deyman-da. To'g'ri chiqib ketaveraman-da. Ishoninglar. Vashsha bor bular. 8 bu xo'p, bu xo'p. Sog' bo'lasiz. Oxiri o'zingiz qolibsiz-da, kapitan. Komandir. Komandir, sog' bo'ling, kelib turing. Ko'proq keling. Kelganingizdan keyin ham yana bir ikki marta kelib keting. Qani biza tez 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 hamma joyga tarqatib qo'yaylik endi. Vodka, piva, vodka, pivalardan. Sal qimmatroq qilsak, sal qimmatroq qilsak zo'rda. Mana ikki bunday bunday qilib qo'yamiz. Mana bu nima ekan? Yaxshi. Yopib qo'ysak, yaxshi. Surprise. Короче, bu nima ekan, mangomi? Nima bu, bilmadim. Короче, bu nima? Joy bormi? Qimmatroq narsa ekanda. Ko'chada qolmasin bunaqa narsalar, ko'chada qolib bo'lmaydi. Ko'chada qolib bo'lmaydi jigarlar. Mana eshikka bunday bunday qilamiz. Ko'chada o'g'ri ko'p-da, ko'chada o'g'ri ko'p. Ko'chada o'g'ri ko'p, bunday bunday qilib qo'yamiz a. Keyin, keyin biza waterdan chaqirishimiz kerak. Xo'sh, xolodilnik, xolodilnik chaqiramiz. Sen qimmat ekan xolodilniklar. Voy, onangni emganlari. Ha, bo'pti, uxlayveraylikchi. Bugun ishtahadan minus. Qani? Do'kon ochiq. Do'kon ochiq. Kelaverasizlar. Nima deysiz? Suv? Okay, I am going to care now. Ha, yo'q bo'ladi-da. Pul bersangiz bo'ladimi? Opa ertalabdan asabni buzmaylik dedim. Oxiri miyamga chiqadi-da, miyamga. $5 56 sent. Qani Muratim. Ko'payib ketib qolibdi. Yaxshi, молодцы. 8.40. Uzr ko'payib ketib qolibdi. 49. 33. Brat, to'xta harom. To'xta iflos. To'xta iflos. Apke, pulni apke. Qanday to'xtamayman? To'xta deyapman. Hey. Voy, voy haromi. Voy eshak. Pulni o'g'irlashdi bular. Buyurmasin. Yetib qo'ydim, buyurmasin. Sog' bo'lasiz akajonim. Opaxon. Sizga sog' bo'lasiz opaxon, siz ham. Bo'ldi, davay 6 5 6 40. Sog' bo'lasiz opa. Короче, boru. Ishlamayman boru. Bor, nima qilsang qil. Bo'ldi, mashina pulini berib qo'ydi, vashsha ishlamayman. Jonga tegdi ularni. Bo'ldi, tag'ala, hammaga rahmat. Sizlar bilan bugun Pixel bo'ldi. Like bosing, komment bosing, yetganchalik Telegram kanaliga o'tamiz. Telegram kanalida 2000 so'mlik challenge ketyapti. O'tib, ko'rib, bir-ikki o'zlaring bilib pul ishlasalar ham bo'ladi. Bemalol pul ishlasalar ham bo'ladi. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Pixel bo'ldi. Obuna bo'lishni unutmang. Xayr.